Yoshlarning bilimli, salohiyatli va ma'naviyatli bo'lib kamol topishlari muhim ahamiyatga ega. Bunda turli tanlovlar, fan olimpiadalarining tashkil etilishi ham yaxshi samara beradi. Navoiy shahridagi 7-umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'tgan fan olimpiadasi jarayonlaridan muxbirimiz xabar beradi. Viloyatimiz umumta'lim maktablari, akademik litseylar va kollej bitiruvchilari o'rtasida tashkil etilgan mazkur fan olimpiadasi jarayonlarida 360 dan ortiq o'quvchi yoshlar qatnashdi. Dastlab tashkilotchilar tomonidan ishtirokchilarga olimpiadaning shartlari tushuntirib berildi. Bilagi zo'r birni yiqar, bilimi zo'r mingni yiqar. Ha, albatta, har qanday zamon va makon taraqqiyoti yoshlarning bilimi, salohiyati va dunyoqarashiga qarab belgilanadi. Aynan ana shu maqsadda tashkil etilgan fan olimpiadada ham bugun viloyatimiz yoshlari shijoat bilan faol ishtirok etmoqda. Olimpiada ingliz tilida 2 bosqichda tashkil qilinib, dastlabki bosqichda ishtirokchilarga qiyinchilik darajasi turli xil bo'lgan 5 ta topshiriq, ikkinchi bosqichda esa 30 ta savoldan iborat test topshiriqlari berildi. Test va yozmish savollari koreyalik professorlar tomonidan tayyorlangan bo'lib, javob varaqalari ham ular tomonidan tekshiriladi. Yoshlar nafaqat o'zi uchun bilim oladi, balki vatan kelajagi yo'lida ham o'z hissalarini qo'shadi deb o'ylayman. Matematika ta'limi esa mamlakat taraqqiyoti uchun o'ta muhim. Olimpiadani o'tkazishdan asosiy maqsad turli hududlarda ta'lim olayotgan zehnli o'quvchilarni aniqlash orqali ularga o'z bilim va ko'nikmalarini namoyish etish imkoniyatini yaratish hamda matematika va muhandislik ta'limini ko'tarish, iqtidorli yoshlarning qobiliyatini charxlash, kelgusida kuchli matematiklar tarbiyalab yetishtirish hisoblanadi. Tabiiyki, eng bilimli, qobiliyatli va tajribali o'quvchilarga g'oliblik nasib etadi. Ma'lumot o'rnida qayd etish joizki, tanlov natijalari 10 kundan so'ng ishtirokchilarga SMS tarzida yuboriladi. Umumiy natijalarga ko'ra qatnashuvchilar orasidan yig'ilgan ballar ketma-ketligida 3 nafar g'olib aniqlanadi va bu g'oliblar Toshkent shahridagi Adju universitetida 4 yil davomida shartnoma asosida o'qish summasining 80% miqdordagi chegirmasiga ega bo'ladilar. Shuningdek, yuqori ballarni qo'lga kiritganlar universitetda shartnoma asosida o'qish summasining 50% miqdordagi chegirmaga ega bo'lib, sertifikat bilan taqdirlanadi.